birovni ustidan kuladigan bo'lsangiz, birovni mazah qiladigan bo'lsangiz, bu dunyoda siz o'shani holiga tushmaguncha bir marta bo'lsa ketmaysiz. O'shaning uchun sahobalar birovni it deb ham so'kishdan qo'rqardi-ku, Alloh meni itni holiga solsa nima qilaman? Bugun biz kimlardir kular ekanmiz, kimnidir haqorat qilar ekanmiz. Bir kuni o'sha haqoratimiz, o'sha o'zimizni o'shanda tutganimizni evaziga Alloh bizni uni ahvolini tatib ko'rish uchun u holatga tushirsa, bizni undan qutqaradigan yo'q. Bizni unday holatdan qutulishimiz mumkin bo'lgan yagona yo'l bunday harakat qilmasligimiz, boshqalarni haqorat qilmasligimiz, boshqalarga past nazar bilan qaramasligimiz. Birovni ustidan kuladigan bo'lsangiz, birovni mazah qiladigan bo'lsangiz, bu dunyoda siz o'shani holiga tushmaguncha bir marta bo'lsa ketmaysiz. O'shaning uchun sahobalar birovni it deb ham so'kishdan qo'rqardi-ku, Alloh meni itni holiga solsa nima qilaman? Bugun biz kimlardir kular ekanmiz, kimnidir haqorat qilar ekanmiz. Bir kuni o'sha haqoratimiz, o'sha o'zimizni o'shanda tutganimizni evaziga Alloh bizni uni ahvolini tatib ko'rish uchun u holatga tushirsa, bizni undan qutqaradigan yo'q. Bizni unday holatdan qutulishimiz mumkin bo'lgan yagona yo'l bunday harakat qilmasligimiz, boshqalarni haqorat qilmasligimiz, boshqalarga past nazar bilan qaramasligimiz.